Assalomu alaykum, bizani kuzatib boruvchilar, aziz kanalimiz a'zolari. Bugungi manzilimiz Toshkent tumani ATP mahallasida bo'libdi. 2,5 sotixga tushgan 4 xonali, remontlar tayyor, fasad ishida ish qolgan. Tayyor hovli. Faqat hovlimiz fasad 8, ichkariga uzun bo'lib kirib ketgan ekan. Xo'p, Toshmini postidan 7 km kiriladi. Suv yo'ngisi qo'yilgan. Suv haftada 2 marta kelar ekan. Lekin suvdan shu yo'ngizga to'lgan hisobiga hali muammo bo'lmagan. Uylarni bitta-bitta kuzatib ko'rsatib boraman. Narxini oldindan aytaman, vabshe ideal 59 ming dollar. Ko'ringlar, tayyor remontli uy. Yashil hududga ega, uzungina. Zalni ko'rasizlar, bitta kattagina parda, lyustralar xolisa qoladi. Chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Katta zal, uzungina zal. Endi menimcha uy haligacha so'ramadim. Xomosh pishgan, aralash qurilgan. Qo'shilgan devori. Bu yog'imizda bitta kichkina zal yoki spanya qilib qo'ysangiz bo'ladi. O'tirgan yerida. Bu yerda bitta kattagina xona. Shaxsan o'zim yoqdi. Havo bitta shahardan 4-5 gradus past yuradi. Havo toza. Bu yog'imiz bitta yotoqxona. O'tirgan yerida abboylari, remontlari juda ideal holatda turibdi. Azgina oshxonada tishi bor ekan. Buni ko'rsatib, tushuntirib o'tib ketaman. Daraxti xurmoni behab pishyapti sekin-sekin. Bittani bitta detski xonamizni ko'rib turgan yerida bitta spandi bo'lgan ekan, krevat izlari tushgan. Yotoqxona sifatida foydalanishgan. Xo'p, endigi xonamizni hop, oshxona bo'ladi. Pardan tortib qo'yishgandan maqsad bu yerda hammom toilet. Nabodo hovlidan kimdir eshikdan kirib kelsa ko'rmaydigan qilib qo'yishgan ekan. Oshxonamiz mana shu uglok turgan ekan. Kuxinni mebel qoladi. Gaz qo'yib yuborsa bo'ldi. Gaz svetli yaxshi. Faqat suv haftada 2 marta yangi truba yotqizilgan. Hamma Toshkent tumaniga o'zgartirib chiqqan. Qachon berish? Faqat 2025 24 oxiriga va'da berishgan edi. 25 ga ko'chadi ishda. O'sha suvni bersa, xudo xolasa pastayana suv bo'ladi. Bu yog'imiz hammomi. Yo'llarga bu yoqqa kir mashinaga joy tashalgan ekan. Vannasi. Suvni hozir super yemalar oqotdi. Anchadan beri yoqishmagan ekan. Shuni hisobiga. Yo'mkisda nasos tortadi. Albatta, hammom toilet oshxonaga yetkazib beradi. Ko'rib turganingizda hojatxonasi. Xo'p, ayzli eslatib o'taman. Toshkent tumani ATP dan asligini tepaga chiqilinadi. Transformatordan ham bir 8 metr o'tiladi. 2,5 sotixga tushgan 4 ta xona plus oshxona, hammom toilet, uzungina hovlisi bor hovlidamiz. Narxi 59 ming. Kimga yoqqan bo'lsa, kichkina uyda yashayotgan, 2 xonaga alishaman degan tanish bilishlarga tashab qo'yinglar. Bunaqa narxga bunaqa uy juda kamdan kam bo'ladi. Shoshilib qolinglar, arzon narxda. Hammaga shunaqa uylar nasib qilsin. Bundan ham yaxshisi nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishguncha xayr.